Internet manbalariga ko'ra ushbu avtomashinani marg'ilonlik usta yasagan degan xabarlar tarqalgan edi, lekin bu xabar birozgina boshqacharoq. Marg'ilonlik odam yasagan bu mashinani, lekin u avtomashina ustasi emas. Uzoq va mashaqqatli mehnat, noqulay sharoitlar bu yurtdoshimizning shashtidan qaytara olgani yo'q. Tunukun izlanishlari va aniq hisob-kitoblar asosida super sport mashinasi yaratildi. Bu mashinani yasash uchun 7 yil vaqt sarflangan. 7 yil vaqt ichida esa bu mashinadan avval ham bir mashina yaratilgan, lekin unisi o'xshamaganligi uchun buzib tashlangan. Bunisi esa ikkinchisi. Bu deyarli to'liq holatda yasalishga ulgurdi, lekin birozgina chalashlari bor. Yaqin vaqt davomida esa bu mashina to'liq ravishda yasaladi va sinab ko'riladi. Bir qarashda jahondagi super mashinalarga o'xshovchi bu avtoulov marg'ilonlik mashina ishqibozi tomonidan yasalmoqda. Uning modeli hech qayerdan ko'chirilmagan. Mashinaga to'xtalsak, sport mashinasi. 2 kishi uchun o'rindiq bor. Motori orqa tomonda joylashgan. Tezligi yuqori bo'lish uchun. Uning dizayni ham jahondagi ko'plab superkarlar bilan bellasha oladi. Usmonjon Qodirov, Diyorbek Usmonov, Marg'ilon shahridan maxsus.